Voy, aytishni unutibman. Manam biroz kuchaygandim. 9999 daraja? Sashaxon, uni yolg'onlarga uchmang. 9999 daraja bu shunchaki xom xayol. To'g'ri aytasiz. Farishtalar, bu axlatni yo'q qiling. Umidsizlikka duch kelganda aqldan ozishma. Bu insonlar orasida oddiy hol. Umidsizlik deysanmi? Rostdan ham kuldirar ekansan. Rostman umidsizlikni bilmoqchimisan? Hazratim, bunday qilmang. Birinchi ruhiy muhr yechilishi boshlash.